Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Erkakning mardligi ayol hastaligida bilinadi. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Assalomu alaykum doktor dedi. Qobuljon shifokor huzuriga kirar ekan. Chaqirtirgan ekansiz. Va alaykum assalom. Maftuna Sattorovaning yerimisiz? Albatta. Xotinimning sog'lig'i yaxshimi? Farzandimning rivojlanishi qanday? Farzandingiz yaxshi rivojlanyapti, ammo nima ammo doktor? Xotiningizning sog'lig'i aytarli emas. Bu holda ketsa, ikkisiga yomon bo'ladimi deb qo'rqaman. Ochiqroq gapiring doktor. Xotinim tuppa-tuzuk edi-ku. Biror yo'li bordir axir. Xotiningizning yuragi chatoq ukajon. Ko'p siqilgandami? Yo urganmisiz? Xudo saqlasin doktor. Men xotinga kuchi yetadigan ahmoq erlar toifasidan emasman. 4 yil farzand kutdik. Bechora Maftun o'shanga siqilgan bo'lsa kerakda. Men unga necha bor siqilmagin. Hammasi Allohimning sinovi. Alloh sevgan bandasiga sinov beradi. Sinov uchun noshukurlik qilinmaydi. Xursand bo'lish kerak deb aytardim. Ikkimiz ham yetimxonada ulg'ayganmiz. Doimo bir-birimizga og'ir kunimizda suyanchiq, og'riqli kunda malham bo'ldik. Farzand ko'rsak uni hech qachon ko'z yoshini oqizmaymiz derdik. Taqdir ekan. Bu do'stlik sevgiga aylandi. Biz turmush qurdik. Farzandimiz dunyoga kelsa, nimaki o'yinchoq bo'lsa, olib beramiz deb orzu qilgandik. 1 yil, 2 yil, 3 yil o'tdi. Bechoraginam tunlari yig'lab chiqarkan. Ertalab yostig'i hol bo'lganidan sezib, ko'nglini ko'tarib ishga ketardim. Yolg'iz o'zi qolib, o'ylab, xastalikning domiga tushibdi-da. Alloh rozi bo'lsin ukajon. 1 yilga sabr qilmay, ayolini ko'chaga haydab solayotgan shoxsiz mollar sizdan o'rnak olish kerak ekan. Endi bundoq qilasiz ukajon. Kelinga shovqin, suron, qo'rqish, baqir chaqir mumkin emas. Xo'sh, havo tog' bag'ridan biror uy olib, kelin tuzalguncha o'sha yerda yashaysiz. Tabiatning toza havosi ham ming dardga davo ukajon. Nasib etsa, Allohning inoyati bilan 4-5 oyda kelin otday bo'lib ketadi inshaalloh. Tog' bag'rida o'sgan giyohlardan terib, ko'proq salat qilib yesin, xo'pmi? Tabletka zotiga ishonmanglar. Bir kasallikni yo'qotib, 10tasini chaqiradi bu ximikat balosi. Kasalligini kelinning o'zi bilmasin, xo'pmi ukajon? Kelinga siqilish mumkin emas. Aytganingizdek qilaman akajon. Maftunamni sog'-salomat qilib olib kelaman. Alloh o'zi mehribon, o'zi rahimdil. İnşallah ukajon, nasib etsa farzand to'ylaringizda bel bog'lab turamiz. Nasib akajon. Qobuljon doktor bilan xayrlashib, xotinini yoniga keldi. Nima dedi doktor Qobuljon aka? Dedi Maftun siniq ovozda. Qobuljon aka dema, dadasi degan xo'pmi? Toychog'imiz bor-ku axir. Qandoq bo'larkin? Mixtay bo'ladi-da. Qani bir eshitay? Dadasi. Vachach bo'larkan-ku mana dedi kulib Qobuljon. Doktor biror narsa degandir. Qobuljon aka, dedi Maftun dadasi deyishga uyalganday bo'lib. Dadasi desang aytaman. Xo'p. Dadasi nima dedi doktor? Farzanding soppa sog' dedi. Xotining miltiqni o'qi dedi. Ammo bolamizga shahar yoqmayotgan emish. Tog' bag'riga, toza havo joylarga yashasak, nur ustiga a'lo nur bo'lar ekan. Shuncha bola shaharda tug'ilyapti-ku. Nega aynan bizni bolamiz? O'sha tomonda tug'asan demadim-ku jinnivoy. Farzandimiz toza havo xohlayotgan ekan. Menimcha doktorni quloqiga aytgan shekilli dedi hazil qilib Qobuljon. Qobuljon ayoli bilan mashinaga o'tirib uyiga kelishdi. Ayolini uyiga qo'yib do'koniga bordi. Do'kondagi sotuvchi ayolga yuzlandi. Opa, men 5-6 oyga tog' bag'riga ketyapman. Do'konni o'zingiz yuritasiz.
Aldın, aylık alıyotgan bo'lsangiz, kelgunimcha topganingiz o'zingizniki, xo'pmi? Ammo bir gap, harom aralashmasin. İltimosim ham, shartim ham shu opa. Nega ketyapsiz, ukajon? Men faqat o'tirib savdo qilishni bilaman-ku. Tovarlarni qayerdan olib kelaman dedi ayol tomdan tushgan tarashaday hovliqib. Telefon raqamlarini tashlab ketaman. Pochcham telefonlashib yukni olib kelib beradilar. Rahmat ukajon, baraka toping. Aytmoqchi nega ketyapsiz? Keliningizning mazasi yo'q opa. Toza havo kerak ekan. Shuning uchun olib ketyapman. Mol dunyo qo'lni kira opa. Oila, farzand, odamiylikni hech qanday pul bilan o'lchab bo'lmaydi. Yaxshi qoling. Mana uyimning ikkinchi kaliti. Meni uyimdan ham xabar olib turing, xo'pmi dedi Qobuljon kalitlarni uzatib. Albatta. Alloh shifo bersin. Salom ayting Maftunaxonga. Xo'p opa. Qobuljon hamma ishlarni hal qilib uyiga keldi-da. Internetdan uy izlay boshladi. Tog' bag'ridagi uylarni aksariyati ancha qimmat edi. 5-6 oyga ijaraga uy izlay boshladi. Bir uy topildi. Shaklidan juda chiroyli qurilgan. Narxi otasidan qimmat. Boshqa uylarga nisbatan chiroyli va bejirim edi. Maftun. Mana uyga qaragin. Pul arzon ekan-a. Xonalarni, shinamligini qara. O'zi ham tog'ning oldida ekan. Soyni ko'ryapsanmi? Tog'dan tushib kelgan, irmoqlardan tashkil topgan daryo bo'lsa kerak dedi. Qo'yilgan rasmlarni birma-bir ochib. Rosti chiroyli ekan dadasi, ammo nega arzon? Allohning bizga inoyati bo'lsa kerak. Ijaradan ko'ra sotib olamiz. Shaharda ham, tog'da ham uyimiz bo'ladi. Bu mazza emasmi? Telefon qilib ko'ringchi, balki birikta nolni yozish esdan chiqqan dura dedi Maftuna kulib. Hozir. Qobuljon uy egasining telefoniga sim qoqdi. Alo, assalomu alaykum. Bezovta qilmadim, aka. Va alaykum assalom. Kim bu dedi telefondan erkak kishi. Uyingizni olmoqchi edim. Internetga e'lon bergan ekansiz. Ha, bergandim. Qachon olasiz dedi u kishi hayajonini bildirmaslikka harakat qilib. Olaman aka. Rostdan uyning narxi shunaqami yo? Rostdan ukajon, rostdan. Narxi o'sha narx. Ortiqcha tanga ham kerak emas. Hozir qayerdasiz aka? Shahardaman. Kalitlarni olgani qachon kelasiz? Pullarni ham olib keling. Birdan nomingizga ham o'tkazib beraman. Erkakning gap avzoyi o'g'irlangan uyni sotayotgan o'g'riga o'xshardi. Aka, uy rostdan o'zingiznikimi? Nega shaharda turibsiz shunday chiroyli uyingizni tashlab? To'g'risini aytsam, havosi menga og'irlik qildi. Ko'p yashamadim uka. Uyni jihozlari bilan tashlab keldim. Bir chopon bilan borsangiz bo'ldi. Xo'p aka, ertaga o'taman, manzilni ayting. Ertasiga Qobuljon ishonib, ishonmay bordi. Dala hovli hujjatlari rostdan o'sha kishi nomida edi. Qonunan Qobulni nomiga o'tkazgach gapirdi. Endi ishondingizmi uka? Uy joy endi sizniki. Pulni Qobuljon mashinadan pulni olib u kishiga tutqazdi. Alloh panohida asrasin uka. Bir kun kelib siz ham uyni sotmoqchi bo'lsangiz, men qilgan ishni qiling dedi-da mashinaga minib jo'nab ketdi. Qobuljon hayron bo'lgancha qarab qoldi. Eri xotin mashinaga minishib, kerakli narsalarni olishdi-da dala hovli tomon jo'nab ketishdi. Mashina tog' tomon uchib borar ekan, tog'ning mayin shabodasi chapak chalgancha qarshi oldi. Yomg'irdan so'ng taralgan tuproq ifori ham odam dilini yayratardi. Uzoqlarda onasini izlayotgan qo'zilarning marashi eshitilardi. Tog' yangi mehmonlarni o'z bag'riga quchoq ochib qarshi olayotgandi. Mashina yoqalab qir bag'ridan sotib olingan uy tomon chiqib bordi. Ikkisi mashinadan tushdi. Rostdan chiroyli uy edi. Uy old tomonidan daryo o'zining sho'x qo'shig'ini kuylagancha toshlarga urilib raqsga tushardi. Qobuljon chopib soyga tushdi. Zilol, muzdek suvga yuzini yuvdi. Dili yayrab ketdi.
Yurtim cennetning o'zginasiya degan fikr o'tdi xayolidan. U yana xotinini yoniga chiqib keldi. Maftun uy yonidagi qo'shni uyga termulib turardi. Qobuljon aka, qo'shnimiz ancha vaqtdan buyon kelmaganga o'xshaydi. Darvozasi ham qulf. Darvoza ochilmagandan chang bosib yotibdi dedi. U ham tabiatning qadriga yetmaydigan noshud bo'lsa kerakdi dedi Qobuljon parvo ham qilmay. Va kalitni olib, sotib olgan uyini qulfini ochdi. Oradan bir hafta o'tdi. İkisi o'zga olamga tushib qolganday edi go'yo. Qobuljon ayolning yengil nafas olayotganini ko'rib baxtiyor edi. Tog'dan chiqib, giyohlar ham terib keldi. U Maftun uchun har narsaga tayyor edi. Uni xafa qilmaslik, siqilmasligi uchun jonini Jabborga bergudek harakat qilardi. Ammo yarim tun. Darvozani kimdir taqqilatganday bo'ldi. Qobuljon hayron edi. Yonidagi qo'shnisi uyida bo'lmasa, boshqa qo'shnilar ancha uzoqda bo'lsa, kim ekani? Qobuljon xotinini uyg'otib yubormaslik uchun asta turdi-da ko'chaga chiqdi. Darvozani ochdi. Yoshi 4lar chamasida bir qizcha turardi. Adashib qoldingmi, qizim? Dedi Qobuljon unga tikilib. Yo'q, amaki. Qornim ochdi, non bering, dedi qizcha shirin tilida. Qaysi uyda turasan? Mana bu uyda, deb qo'li bilan ko'rsatdi qo'shni uyni. Qachon keldilaring? Biz shu yerda yashaymiz-ku. Qobuljon hayronlik ila boqdi. Darvoza ochiq ko'rindi. Qo'shnimizni noni qolmagan ekanda, deb o'yladi Qobuljon va uyiga kirib non olmoqchi edi. Maftuna uyg'onib ketdi. Nima qilyapsiz yarim tunda, dadasi? Qo'shnilarimiz kelganga o'xshaydi. Qizchasi non so'rab chiqibdi, berib kelay, xo'pmi? Xo'p, tezroq keling. O'zim qo'rqaman. Erta borib tanishib kelaman. Tezda qaytaman. Qobuljon non olib chiqdi. Qizcha esa yo'q edi. Nonni ko'tarib qo'shni uyga kirib bordi. Chiroq yoqilgan xona oldida borib chaqirmoqchi bo'ldi. Uydan yig'i sadosi kelardi. Bechora bolam. Seni ochdan o'ldirgan ota-onangni kechir. Yetib kela olmagan ota-onangni kechir, degan er xotin ovozi kelardi. Qobuljon derazadan sekin qaradi. Ayol sochlarini yulib yig'lardi. Erining qo'lida esa qizaloq bor edi. Qizaloqni tanib, badani junjikib ketdi. U o'sha non so'ragan qizcha edi. Qobuljonning tanasi muzlab ketganday bo'ldi. Yuragi to'xtab qolgandek edi go'yo. Oyoqlari o'ziga bo'ysunib, bo'ysunmay derazadan uzoqlashdi. Ayvondan tushgach, it quvgan boladay ko'chaga yugurdi. Darvozasiga yaqin kelib, qo'rquv to'la nigohi ila ortiga qaradi. Qo'shni darvozasi yopiq va qulf edi. Dod deb yubormaslik uchun og'zini yopdi. Nima bo'layotganiga aqli yetmay karaxt edi bechora. Ko'zlarini yumib, oyatal kursini 7 marta o'qib, qo'rquvni o'zidan yo'qotgach, chuqur nafas oldi-da Allohga yolvardi. Xudojon, bu ne sinoving bo'ldi? Meni ko'zimga nimalar ko'rinyapti? Tushunmi bu yo o'ngimmi? O'zing sabr va iroda ber. Bu balolar farzandim va xotinimga ziyon yetkazmasin. O'zing ularga panoh bo'lgin. Oilada yolg'on aralasa gunoh bo'lishini va baraka ko'tarilishini bilaman, ammo xotinimga bugun yolg'on gapiraman. O'zing kechir, Robbim. Qobuljon yana bir chuqur nafas oldi-da darvozadan kirib uy tomon qadam tashladi. Nega qolib ketdingiz, dedi Maftun erini eshikdan kirib kelganini sezib. Qobuljon Allohdan yana bir bora kechirim so'radi-da sekin gapirdi. Qo'shnilar uyiga o'tirib qoldi mozroq. Qobuljon aytayotgan gaplardan ham qo'rqibroq titrab gapirdi. Ozroq gaplashib o'tirdik, keyin ular ketishdi. Hali men tanishmay turib ketishdimi? Meni ham olib borsangiz bo'larkan. Olib borsam yuraging yorilib o'larding, degan fikr o'tdi Qobuljonning xayolidan. Maftuna yana so'radi. Rostdan noni qolmaganmikan? Nega kelishdi-yu, nega ketishdi? Qobuljon ayoliga hech qachon yolg'on gapirmagani uchun yolg'on gapirish u uchun qiyin edi. Agar rostini aytsa, ayoliga bir gap bo'lishi aniq edi.
qanaqadir hujjatlari qolib ketgan ekanmi, o'shanga kelishibdi. Qizchasi qizning non so'ragan va o'lib yotgan holati ko'z oldiga keldi-yu titrab ketdi. Ammo bildirmaslik uchun o'zini zo'rg'a bosib, yana gapida davom etdi. Qizchasi ochqab qolibdi. U o'shanga non so'rabdi. Qobuljon qancha urinmasin, qizcha haqida gapirguncha titray boshladi. "Nega titrayapsiz, Qobuljon aka?" dedi Maftuna hayron bo'lib o'rnidan turib. "Sovuq qotdim shikili. Ko'rpaga kiray, o'zimga kelaman," dedi Qobul ko'rpachiga o'ranib. "Ustingizga biror narsa ilib chiqsangiz bo'lardi da. To' havosi salqin bo'lsa," dedi Maftun erining so'zlariga ishonib. Bechora erining yuragi taka-puka bo'layotganidan xabarsiz edi. Qobuljon ayolini mahkam bag'riga bosgancha ichida oyatal kursini 20 marta o'qib dam soldi-da, uxlamoqchi bo'lib ko'zlarini yumdi. Qani endi uyqu kelsa. Maftuna erining issiq bag'rida hech narsani bilmay uxlardi. Qobuljon esa tong otguncha ayolini Alloh panohiga olishini so'rab duo qilib chiqdi. Tong otarda ko'zi ilinganday bo'ldi. Darvoza yana bir chertilganda Qobuljonning yuragi dosh bermasdi. Tong otdi. Qobuljon yuz qo'llarini yuvib, qo'rqibsa darvozadan ko'chaga chiqib, qo'shni uyi tomon mo'raladi. Darvozada qulf osiliq turardi. "Kecha men qandoq kirdim. Ularni ayvonigacha kirib bordim-ku. Darvozadan uchalasini yaqqol ko'rdim. Yo Alloh, bu ne sinoat?" deb qo'rquv ila o'ylay boshladi Qobuljon. "Arvoh ko'rganday ko'chada qotib o'tiribsiz," dedi Maftun ortidan bexosdan kelib. Qobuljon dod deyishiga sal qoldi. Ko'z oldi bir qorong'ulashib ham ketdi. O'zini bosib oldi. "Dadasi, qo'shnilar kelmaganga o'xshaydi-ku. Darvoza o'sha ahvolda. Ochilmagan ham. Mashinaning oyoq izlari ham yo'q," dedi Maftuna qo'shni darvoza yoniga o'tib. "Mashinasi eski ekan. Pastda qoldiribdi," dedi Qobuljon zo'rg'a javob topib. "Bu ahvolda ketaversa yana boshqa qo'rqinchli holatlar kelib chiqishidan qo'rqa boshlagan Qobuljon ayolini bu yerdan olib ketish uchun bahona izlay boshladi. Maftun, "Labbay. Boshqa joyga bormaymizmi?" Bir cho'pon aytishiga qaraganda, "Hov, anu taraflar bundan-da ham zo'r ekan. O'sha tomonga ko'chib o'taylik." "Menga shu yer yoqdi, dadasi. Menga yoqqan joy bolamga ham yoqishi aniq," dedi kulib Maftuna erini ichidagi kechinmalardan bexabar holatda. Qobuljon nega uy arzon ekanligini va uyni sotgan kishining avzoyidagi qo'rquvni endi tushuna boshladi. Qobuljon uyga kirib, ovqatlanib, yaxshiroq o'ylanib olish uchun qir tepasiga chiqdi. U ikki uyga tikilar ekan, boshida xayollar girdobi charx ura boshladi. Bu kimning uyi? Nega ruhlar bezovta bo'lyapti? Nega qizcha ochlikdan o'lgan? Ota-onasi nega yetib kelisha olmagan? Savollar ortidan savollar. Hammasi javobsiz, mafhum edi. Qishloq ahlini uzoqroqqa ko'chib ketishiga ham mana shu ruhlarning bezovtaligi sababchi bo'lgandir. Bir qishloq oralab so'rab ko'rsammikan deb o'ylab qoldi Qobuljon. U qirdan tushib uyiga kirdi-da, uyda chuchvara qilayotgan Maftunaga yuzlandi. "Men qishloqqa bir o'tib kelay, xo'pmi? Bu yerni qatiqlarni shifobaxsh deyishadi. Biror idish bergin, onasi." "Onasi deyishingizga erib ketyapman-ku," deb kuldi Maftuna. Voshxonaga kirib, idishcha olib berdi-da, qo'shimcha qildi. "Qurut topilsa, 5-6tagina topib keling." "Xo'p bo'ladi. Sen ko'p o'zingni urintirma. Men hozir g'iz etib boraman-u kelaman," dedi Qobuljon ayolga o'z tashvishlarini sezdirmaslikka harakat qilib. "Xo'p, yaxshi borib keling. O'zingni asra," dedi-da, yana bir bor Qobuljon ayolini peshonasidan o'par ekan. Qobuljon ketgach, Maftuna uning ortidan qarab, "Shunday vafodor, sevadigan yor ato etgan Allohga shukrlar aytdi." Qobuljon qishloqqa yetib keldi. Kimdan qatiq, qurut so'rashni bilmay turgandi,
Bir oqsoqolli baba u tomonga qarab kelaverdi. Assalomu alaykum otajon dedi odob bilan qo'lini ko'ksiga qo'yib. Va alaykum assalom o'g'lim. Siz yaqinda kelgan mehmonmi? Albatta otajon. Qayerdan bildingiz? Oldingizga borayotgandim bolam. Idish ko'tarib yuribsiz, tinchlikmi? Keliningizga qattiq va'da qilgandim. Shuning uchun tushgandim. Yuring otajon, uyga boramiz. Ertaga kelaveraman qattiqqa dedi Qobiljon otaning qo'llaridan tutarkan. Va'daga vafo qilinish kerak bolam. Qo'shninglar va'dasi tufayli arosatda bezovta yuribdi. Va'da berdingizmi bajaring. Bizni uyga yuring qattiq bor. Yana sizga aytar gaplarim ham bor bolam. Qo'shninglar va'dasi tufayli bezovta yuribdi degan so'zni eshitgach Qobiljon joyida qotib qoldi. Ularni siz bilasizmi? Nega ular bezovta? Uyga yuring bolam, hammasini aytib beraman. Qobiljon yana hayrat botqog'iga botgancha cholning ketidan ergashdi. Ikkisi cholni uyga yetib kelishdi. Supadagi to'shalgan joyga chiqishdi. Kampir dasturxon yozmoqchi edi, Qobiljon unamadi. Uning birdan bir niyati qo'shnisining nima bo'lganini bilish edi. Chol bir piyola choy ichdi-da hikoyasini boshladi. O'sha siz turgan uy yonidagi uy mening uyim edi. O'zingiz guvohi bo'lgandirsiz. Tabiati qanaqa ekanligini. Bittagina farzandim bor edi. Uni o'qitdim. Oliy ma'lumotli qildim. Shaharda qolib ketmasin deb o'sha yerga o'g'lim uchun uy qurdim. O'g'lim shahardan bir qiz topib, o'shanga uylanaman dedi. Rayini qaytarmadik. Xo'p dedik. O'sha paytlari tog'ga sayohatga bir boy kelgandi. Meni uyimni ko'rib sotib olmoqchi bo'ldi. Unamadim. Hovlim kattaligi uchun hovlimni yarimini sotib olmoqchi bo'ldi yana. Yarimini sotdim o'g'lim uchun. Unga mashina olib berdim. Boy kishi uyim oldidan dang'illatib uy ko'tardi. Bu o'sha siz turgan uy. Uy bitgach, o'g'li bilan kelinini o'sha yerga olib kelib qo'ydi. Mening o'g'lim ham bora-bora shaharni unutdi. O'sha uyda shirin farzand qizaloq tug'ildi. Men uni har qo'limga olganimda soqolimni tortib o'ynardi, kulardi. Boboning ko'zlaridan yosh oqa boshladi. Bobo ko'ylagining yengi bilan ko'z yoshlarini artib yana davom etdi. Juda shirin edi nabiram. Nabiram 4 yoshga to'ladigan yili o'g'lim kampirim bilan meni hajga jo'natdi. Hajda ham nabiramni o'ylab yurdim. Qaytar chog'imizda sovg'a salomlar oldik. Uyga kelsak, sovuq xabar bizni qarshi oldi. Bu yerga kelguningizgacha yo'l yoqasidagi jarlikni ko'rdingizmi? Bobo yana yig'ladi. Ko'rdingizmi bolam? Ko'rdim otajon. O'sha yerdan o'g'lim bilan kelinimning jasadi topilibdi. Mashinasi bilan tushib ketishgan. Mashina ustiga yomg'ir hosil qilgan ko'chma yer qulab, mashinani ko'mib tashlagan ekan. 15 kun deganda topilibdi. Uyda qolgan nabiram ochdan o'lgan. Yonidagi boyning o'g'li va xotini chet elga ketishganini aytishdi. Bechora nabiramdan hech kim xabar olmagan. O'shandan buyon bolalarim ruhi bezovta. Doktorlar nabiramni joni uzilgan vaqtini aytishganda dod deb yig'laganman. Tug'ilgan kuni joni uzilibdi. Bechora nabiram. Qo'g'irchoqlarni quchoqlagancha jon beribdi. Bobo xungrab yig'lab yubordi. Qobiljon boboni quchoqladi. Alloh irodasi otajon. Jon Allohning mulki. Biz bandalar sabr qilmay qayga ham boraylik. Bolam, 7 kundan keyin nabiramning tug'ilgan kuni. Ayolingizni u yerdan olib keting iltimos. Bolalarim ruhi o'sha kun tong otguncha yig'lashadi. Uyingizga ham kelishlari mumkin. Ayolingiz bu holatni ko'rib biror kasal bo'lib qolmasin. O'sha narsani aytish uchun borayotgandim dedi bobo xasta ovozda. Qobiljon o'sha kunni xayoliga keltirib titrab ketsa ham, bezovta ruhlarning bu holati ham qiziqtirayotgan edi. Otajon, nega nabirangizni yolg'iz tashlab ketishdi ekan?
Ya bu yerde başka sır var mı? Bilmayman bolam, bilmayman. Menga shunaqa deyishdi. Otajon, tog'da biror giyoh yo'qmi? Bezarar odamni xushsiz qiladigan. Bor bolam. Nima qilasiz? Ayolimni xushsizlantirib qo'yishim kerak. Aks holda biror gap bo'lishidan qo'rqaman. O'zingiz qo'rqmaysizmi bolam? Men ham qo'rqyapman. Ammo bu yerda bir sir bor otajon. Tagiga yetmasam bo'lmaydi. Farzandlaringiz bekorga bezovta emas. Men albatta buni tayiga yetaman otajon. Alloh rozi bo'lsin bolam. Rahmat sizga. Qobiljon boboga sabr tilab, qatiq, qurut va giyohni oldida uyi tomon yo'l oldi. Qobiljon uyiga yetib keldi. Qorong'u ham tushdi. Qobiljon Maftunaga sezdirmasdan giyohni choyga qo'shib berdi. Maftun uyquga ketgach atrofida aylanib oyatal kursini 7 marta o'qidi-da qo'shilar chaqirig'ini kuta boshladi. Yarim tun darvoza taqqilladi. Qobiljon Qur'onni mahkam bag'riga bosib darvoza yoniga yaqinlashdi. Darvozani ochmoqchi edi, orqasida kimdir turgandek bo'lib burildi. Qizaloqning onasi jahl ila unga qarab turardi. Qobiljon qo'rquv ta'sirida dod deb yubordi. Ayol Qobiljonga tashlanmoqchi bo'ldi. Qur'onni ko'rib, orqaga tisarildi-da gapirdi. Xotining qani? Meni qizimni o'ldirgan xotining qani? Qobiljonning quloqlari shang'illab ketganday bo'ldi. Mening xotinim o'ldirmadi qizingni deb baqirdi Qobiljon, unga yaqinlasha olmayotgan arvohga yuzlanib. Ayol bir yomon qaradi-yu, uy tomon uchib ketdi. Qobiljon uning ortidan yugurdi. Arvoh eshikni ochmasdan suvga sho'ng'iganday kirib, uy ichida paydo bo'ldi. Qobiljon eshikni ochmoqchi bo'ldi, ammo ocha olmadi. Qanaqadir g'ayritabiiy kuch eshikni ochirgani qo'ymasdi. Qobiljon derazadan qaradi-yu, qo'rquvdan o'zini yo'qotib qo'ydi. Arvoh Maftunaning atrofida aylanib chirillardi. O'sha payt Qobiljonning ortidan bir kishining ovozi yangradi. Qaynota mendan rozi bo'lsin desang ket. Bu ayolga teginma. Bu boshqa ayol. Bunda gunoh yo'q. Agar ketmasang seni qarg'ayman. Eshityapsanmi, qarg'ayman. Bu o'sha Norboy bobo edi. Arvoh derazadan qarab turgan qaynotasiga bir qaradi-yu, g'oyib bo'ldi. Qobiljon bo'shashib yerga o'tirib qoldi. Otajon, bu hol qachongacha davom etadi? Ertaga qanday bo'lmasin, ketaman. Ketaman dedi yig'lamsirab Qobiljon. Bolam, haqiqatni yuzaga chiqaraman deb va'da bergandingiz-ku. Men sizga dalda bo'laman deb keldim. Menga ham rahmingiz kelsin, bolam. Bolalarimni bezovtaligiga qarang. Ular ham joyda tinch yotsin. Biror chorasini qilaylik, bolam. Ertaga kampiringiz bir amallab xotinimni bu yerdan olib ketsin. Yana bir shunday holat yuzaga kelsa chiday olmayman. Siz kelmaganingizda hozir nima bo'lardi bilmadim. Allohning o'zi mehribon, bolam. Biror bandasining boshiga kulfat tussa, ikkinchisini sababchi qilib yordamga jo'natadi. Qo'rqma, bolajonim. Momong ertaga qizimni bir amallab olib ketadi. Seni rejang qanday, bolam? Kelningiz bolamni xotining o'ldirdi dedi. Men o'sha. Siz uy sotgan odamning o'g'lini va xotinini topishim kerak. Aybini bo'yniga olsa balki bolalaringiz arosatdan chiqib tinchlanishar-a. O'sha payt arvoh ayol ularning yonida paydo bo'ldi. Ular qachon o'lsagina tinchlanamiz. Bizni qanday o'ldirgan bo'lsa, shunday o'lishi kerak dedi g'azab ohangda. Qobiljon yana dod deb yubordi. Arvoh esa g'oyib bo'lgandi. Men u ishini qila olmayman dedi qo'rquvdan titrab Qobiljon. Qilishing kerak. Qo'shni degan yordam berish kerak, tushundingmi dedi Norboy bobo. Qobiljonning qo'llarini mahkam tutib va yuz tuzilishi o'zgara bordi. Qizaloqning otasi qiyofasiga kirdi. Qobiljonning ko'zlari qorong'ulashib hushidan ketdi. U tong azonda o'ziga keldi. Zo'rg'a o'rnidan turib derazadan qaradi. Maftun hali ham shirin uyquda edi.
Kecha Norboy baba qiyofasidagi qizchasini otasiga aylandimi? Nega oldin ayoliga qarg'ayman dedi? Tushunmayapman. Yo, meni rejamni bilish uchun shunday dedimi? Bu holatda jinni bo'lib qolmasam bo'ldi edi, dedi kechagi holatlarni eti junjikib eslarkan. Maftuna uyqudan turib, yuz qo'llarini yuvdida kiyim kechaklarni yig'a boshladi. Nima qilyapsan, Maftun, dedi Qobiljon uning ishlariga hayron boqib. Ketamiz. Ketamiz, Qobil aka. Qolamiz shu yerda degandingku, yo biror narsa bo'ldimi? Qobiljon kechagi voqealar ta'sir qilmadimikan deb qo'rqa boshlagandi. Tushimga bir qariya kirdi dadasi. U kishi, bu yerdan ketinglar. Qo'shningni otasiga aytinglar. Nima ish bo'lgan bo'lsa hammasini Allohga topshirsin. Allohning o'zi hisob kitob qiluvchi zotdir. Ketgunlaringcha ikki uyga ham o't qo'yinglar dedi. Qo'rqmayapsanmi? Dedi Qobiljon ayolini yuziga termular ekan. Nega qo'rqaman dadasi? Alloh panohim. Qalbimda rasulim. Yonimda sizdek vafodorim bor-ku, dedi tabassumiyla. Qobiljonning yuragi yorishganday bo'ldi. Narsalarni mashinaga ortdi. Uyga o't qo'yib, mashina bilan uydan uzoqlashdi. Qishloqqa tushib, Norboy boboga ayoli tushunib bayon etib xayrlashdi. Qobiljon uzoqdan yonayotgan ikki uyga bir qaradi-yu, bu sir sinoatli joyni tark etdi. Oradan 25 yil o'tdi. Tog' bag'riga sayohatga kelishgan boyvachchalar tabiatni ko'rishib, rejalar o'ylay boshlashdi. Mana shu yerda chiroyli dam olish maskani quramiz. Kechqurun yotadigan xonalar qilamiz. Mana bu yerda turli xil taomlar tayyorlanadi. Ular zo'r joy topganidan xursand edilar. Bir yilda o'sha joyda chiroyli maskan paydo bo'ldi. Maskanning ochilish marosimida ko'p amaldorlar qatnashdi. Ularning ichida Qobiljon ham bor edi. Bu yerdagi voqealar ko'z o'ngidan o'tib, qalbini qo'rquv bosdi-yu. Ayol aytgan so'zlar xayolida gavdalanib, biror so'z aytmadi. Allohning ishiga aralashib bo'lmasligini tushungandi. O'sha payt qizil bog'ichni kesish uchun soqoli oq, yoshi 70 ga yaqinlashib, ko'zlardan nur ketib xiralashgan bobo kampiri bilan davraga tashrif buyurdi. Ikki yigit ularni qo'llaridan tutib kelishdi. Bog'ichni kesing bobojon, deyishdi nabiralari. Bobo kesib, xira ko'zlari bilan atrofga termuldi. Ammo qayerda turganini aniq bilmasdi. Nabiralarni biri mikrofon bilan chiqib, bobosini tabriklar ekan, bobosiga yangiligini aytdi. Bobojon, bu joylarni eslaysizmi? Ko'zlarim xira bolam. Qayerdan ham ko'ra olardim, dedi bobo, yana bir bor atrofga qarar ekan. Bu yerlarni otangiz siz uchun olgan ekan bir paytlari. Arxivdagi ma'lumotlar ichidan yaqinda bilib qoldik. Sizga yangilik bo'lsin deb bugun aytyapmiz. Bu maskanning nomini ham siz va buvimni nomiga qo'ydik. Hamma qarsak chalishdi. Bobo va kampirning rangi oqara boshlagandi. Qobiljon boboning yuzi oqarib, titrashidan sezdiki, bu chol o'sha qo'shilari hayotiga zomin bo'lgan shaxs. Bu yog'i nima bo'larkan deb kuzata boshladi. Men ketdim, bolam. Mazam bo'lmayapti. Kampir ketdik, dedi chol qaltirab. Nabiralari bo'lib o'tgan voqealardan bexabar edilar. Chol u kampirni mashinasiga o'tkazishib, haydovchiga tayinlashdi. To'g'ri, o'zimizni shifokorga olib bor. Biz bazimdan keyin yetib boramiz. Qobiljon ham bazimda qoldi. Ammo xayoli cholu kampirda edi. Qobiljon yo'lda nima bo'lishini sezayotgandi. Oradan 2 soat ham o'tmadi. Haydovchi bazimga kirib keldi. Qobiljon ham boboning nabiralari bilan birgalikda haydovchi yonida paydo bo'lishdi. Nima bo'ldi? Nega usting tuproq? Jarlik yonidan o'tayotib, mashinam ishdan chiqib jar tomonga burildi. Mashina to'g'ri jarlik tomon quladi. Ikkinchi dumalashda eshik ochilib, men otilib ketdim. Bobongiz bilan buvingiz mashina ichiga qisilib qolishgani uchun mashina ularni olib ketdi.
Maşina jar tubiga tushib yona boshladi. Qanaqadir sharpalar ustida aylanishdi. Kulgular eshitildi qulog'imga. Keyin jarlik yoqasidagi yer yorilib, mashina ustiga tushdi. Mashina tuproq ostida qolib ketdi. Men zo'rg'a chiqib bu yerga keldim, dedi haydovchi shoshib. Nabiralar mashinalarga o'tirib o'sha tomonga shoshishdi. Qobiljon hayratda qolgandi. O'sha payt shoshib har tomonga chopayotgan odamlar ichida qo'g'irchoq ko'targan qizcha ko'rindi. U kulib Qobiljonga qarab qo'lchasini ko'tardi-da g'oyib bo'ldi. Qobiljon uyga qaytib bo'lgan voqealarni ayoliga aytib berdi. Onasi: "Men qasos qaytishini bugun shohidi bo'ldim. Ammo nima uchun ular qo'shnilarini o'ldirgan ekani? O'sha tomoni menga qorong'u bo'lib qolmoqda. Haydovchini topib, hammasini so'rab olsammikin, onasi? Bu sirni tagiga yetmasam uyqum kelmaydi. Haydovchisini qayerdan topsam ekan?" "Men shu yerdaman, dadajon," dedi o'g'li uyga kirib kelib. Bu o'sha haydovchi edi. O'g'li soqol mo'ylovlarini yechgach tanib turgan joyida qotib qoldi. "Sen menman, dadajon. Aqlimni tanibmanki, bir erkak va bir ayol ko'zimga ko'rinardi. Dadang qo'rqib qila olmagan ishni sen qilgin. Qo'shni bir-biriga yordam berish kerak deya berardi. Men o'shalarni gap so'zi bilan ish qila boshladim. O'sha maskanga nabiralarini olib borgan ham men edim. Dam olish maskani qurish ham mendan chiqqan fikr edi. Bu rejani ham o'sha eri xotin o'rgatib turardi. Chol bilan kampirni olib jo'nagach, o'sha jarlik yonida to'xtadim. Ko'z oldimdan o'sha voqealar o'ta boshladi. Mashina orqa o'rindig'ida o'tirgan boyning o'g'li qo'shnisini tuflisini bog'ichi bilan bo'g'ib o'ldirdi. Keyin uning ayoliga yopishdi. Zo'rladi. Militsiyaga aytaman degani uchun uni ham o'ldirdi. Nima qilib qo'yganini anglagach, mashinani surib jarga itarib yubordi. Qayergadir borib, belkurak topib keldi-da. Jar yoqasidagi yorilib, yiqilishga tayyor bo'lib turgan yer bo'laklarini siljida boshladi. Ular yorilib, jarlik tomon qulab, mashinani yopib tashladi. Keyin uyga qaytib, xotinini olib jo'nay boshladi. Ayoli qo'shnisining qizalog'ini qoldirib ketgisi kelmadi. Ammo eri qizaloqni qo'lidan tutib, darvozasidan kirgizib, usidan qulf osdi. Ikkisi o'sha kuni xorijga uchib ketdi. 15 kun tuproq ichidagi hasharotlar ikki murdaning suyagini qoldirishgandi xolos. O'lim sabablari noaniq bo'lib qoldi. Mana shu voqealar ko'z o'ngimdan kino tasmasiday o'tdi. Ko'zimga hech narsa ko'rinmasdi. Ongimni ikkisi boshqarardi. Ularning dodu faryodi qulog'imga kirmasdi. Mashinani jarlik tubiga itarib yubordim. Ammo tuproqni men surmadim. Katta bo'lak yer siljib, mashinani ustiga tushdi. U yerga texnika tusha olmaydi. Qo'l kuchi bilan 15 kunda chiqarib olishsa kerak. Men ular aytgan ishni qildim. Endi xayolim taskin topdi, dadajon, deb o'g'il soqol mo'ylovini yondirish uchun olib ketdi. Qobiljon haykaldek o'tirgan joyida qotib qolgandi. Yarim tun eshik taqilladi. Qobiljon militsiya bo'lsa kerak deb qo'rqibsa ochdi-yu, qo'rquvi ming chandon oshib qotib qoldi. Qo'shni: "Xafa bo'lmang. Biz endi hech kimni bezovta qilmaymiz. Qasos bajarildi," dedi eshik oldidagi eru xotin. Qizchasi ham Qobiljonga qarab kulib turardi. Qobiljonning tili g'uldirab hushidan ketdi. Tamom. Muallif Turg'unjon Ochilov. Hikoya Odnoklassniki sahifasining Samodagi yulduzlarim guruhidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.